ustoz payg'ambarlar ham xato yoki gunoh qiladimi yunus alayhissalom qavmidan chiqib ketganlarida jazolandilar payg'ambarlar ma'sum emaslarmi ularga qaratilgan tanbehlar xato uchunmidi bismillah alhamdulullah vasalatu vassalam ala rasulloha payg'ambarlar gunoh kabiralardan ma'sum bu ittifoqiy masala gunohi kabirani payg'ambarlar qilmaydi va payg'ambarlar xilaful avlani qilishi mumkin bu ham ittifoqiy narsa ya'ni mana man bu narsani qilishni o'rniga buni qildi deb masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallam badrda asirlarni o'ldirishni işte o'rniga ulardan fidya olib ozod qildilar mushriklarni asirlarini ana shunda alloh taolo tanbeh oyatlarini nozil qildi nega bunday qildingiz bunday qilish kerak emas edi ularni qatl qilish kerak edi deb oyat nozil bo'ldi ya'ni xilaful avla degani shu mana buni o'rniga mana buni qilish afzal edi lekin payg'ambar bunisini qildi deb buni oti xilaful avla deyiladi ya'ni avla bo'lganini avla masrog'ini qilish mana bu yani, narsa mumkin yani, bu ittifoqiy masala yana boshidan aytay payg'ambarlarga gunohi kabiroq qilish ya'ni yo'q ular haqida bu ittifoqiy masala payg'ambarlar xilaful avlani qilishi mumkin bu ittifoqiy masala endi uchinchi masala ixtilof o'rni shuki payg'ambarlar gunohi saxiro qilishi mumkinmi mü? mana shu narsa ulamolar o'rtasida ixtilofli masala ba'zi ulamolar mumkin degan ba'zilari yo'q u ham mumkin emas payg'ambarlar ma'sum deyishgan yani, bu narsa o'sha yunus alayhissalomni mumkin deganlar yunus alayhissalomni allohni ruxsatisiz chiqib ketishini aytadi ba'zilar aytadi yo'q bu masiyat emas bu xilafil avla payg'ambarga nisbatan xato lekin bu gunoh saxira emas bu balki bu xilafil avla bu xuddiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam badrda asirlarni nima qatl qilmasdan turib ularni nima diyasini olganlar fidyasini olib ozod qilganliklari kabi va shunga o'xshagan ko'p narsa kelgan holatlar bu xlafil avla deyiladi ba'zilar aytadi yo'q gunoh saxira mumkin payg'ambarlarga deydi bu tortishuvli masala lekin payg'ambarlar da'vatni yetkazishda işte, u masum ular da'vatni yetkazishda işte, masum mana shu narsa ya'ni ittifoqiy masala hech qachon payg'ambar xato yo'l bilan bir narsa gapirib qo'ymaydi va da'vat yetkazishda xato qilmaydi bu tomondan alloh taolo ularni ma'sum qilgan shuning uchun ularni din tomonidan qilgan ishlari hammasi shariat xossata rasululloh sollallohu alayhi vassallam mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima qilgan bo'lsalar nimaga buyurgan bo'lsalar nimani qilgan bo'lsalar bu narsa bizga inshaalloh sunnat bo'lib qolgan ollohu alam